fransiya prezidenti emmanuel makron qozog'istonga tashrifidan so'ng 2 noyabr kuni o'zbekistonga keladi bu haqida frans press agentligiga tayanib tas xabar bermoqda fransiya bu ikki davlatni islohot va modernizatsiya yo'lida qo'llab quvvatlashga xalqaro munosabatlarni diversifikatsiya qilishda hissa qo'shishga ularning mustaqilligi va suverentetini shuningdek yevropa bilan munosabatlarni mustahkamlash niyatini qo'llab quvvatlashga tayyor deyiladi bayonotda yilsey saroyi qozog'iston va o'zbekistonni fransiyaga yaqinlashishdan maqsad iqtisodiy sohada xususan energetika sohasida muhim materiallar yetkazib berish transport sog'liqni saqlash qishloq xo'jaligi va mudofaa sohalarida hamkorlik qilish ekanligini ta'kidlaydi ma'lumot uchun o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev o'tgan yilning noyabr oyida fransiyaga rasmiy tashrif bilan borgan edi yangiliklarni Daryo.uz saytida kuzatishda davom eting